Bugun qizlar bilan обед ga keldik. Пионерка, комсомолка kelib bo'lganlar o'sha. Bizlar ham kamera orqasida ijodni olyapmiz. Mana kelyapti bu kishi. Nodira opam keldilar. Birinchisiga. Menda shu enjoy qilsalar. Shakar degani enjoy degani. Ajli farma. Bu baba ganush. Bu hummus. Qatig'i. Achchiq bir nimasi. Bu rayhon bilan yo'g'urt. Bu nanoli. Bu nanoli. Va ovqatimiz kelyapti. Aytganizcha. Ochilyapti. Bu yeymizmi ijoddan keyin yo qarab o'tiramiz? Yo'q, qarab turinglar. Man yonimdagi hayron. Ular shuncha hammasini yeyavordimi deb hayron bo'lib o'tiribman. Yo'q, man o'ylagandek qilmaganman. Rost qo'ydim. Ey xudojonim, men hozir ketamiz. Mana opam mashinalarida. Bo'ldilaring bugun. Ular qachondan beri xudasi. Onajon, diplomatlik sportda.